که تنشلیمون یک کیفیتی جا خلیگه من ترمش که چخش نیتم یو خازر چه آیم لباسه ترمش که چخت پوی میاد دلی خلو اقشم گیری سیز چه یخشی گیت سیز لیکن خازر ترمش که چخامی من تور چونی بزن اویده خم موقعی زیالی تویدن که این بهمال لقصیز بولد قنچه خالصیز یو سیز چونمه یبسیز من آلدم گی قویگه مقصدلرم بار من شو مقصدلرم گی ایرش مگنم گی چه ترمش که چخش حق ده اویلمیم من خب سیز چوندم نمیاندردم رحمت کت کن چونگه نیزدن خورسم من من باشقه بیزو تقمیز دیگه امید ده من خب سا بولی سلام علیکم آی و علیکم السلام قزم یکیت بلا اچراشتیم نمچه وقتی کلدی اچراشتم ها اونی هم جوابونی بیر واردیم دیم آیه من که بندن که یه اچراشو گه چخ چخ دورمی چلغت می اخشم کریکو نیگه اوز بختی نم قچه سن ها یاشی هم یگرمه بیشکی قرب کتی اپتا جدی هم یخشی یکیت ده اینسا اونا سن ایتمیسم آلی معلوماتلی، اقمشلی، قنچه اقس شرایط یارت بیرمان دیب دروب تکو آیه، اولا آواغون چه ایتورده، شون اقلب شرایط یارت بیرمان، اقتمان دورده من بیتاز اپم ما؟ اپی اوز خیات دم ممنون، بختلی، اشته شرنن شکر فرزنده بار اونو چونه دیگم پاچه این بار ای پاچه مام تویگه چه اقتمان دیگندله من تویدن که ایشون دا اویگه اتقصب قویدل اپم ما اپم گه قرسم اچنب گه تمن جیانلرم گه قرب عمرو اتب گه تیبته آدم منده اوزگین وقت اجرتش گره ایکو قز بالانه اقلی یخ بایده ایرگه بیروارش گره که گی کت دا بگنده که اقل ارگته ده اونو اپا بونو سپا دیده دب توره ایچگنه کن آی جان سقل می مایل خلکو رسخم از یخش بولده سیز من گشانی بابده سنگی گپ اختر بولارمده بار کیملر این المشتر چخب اوقات که خرش پروفیسر خب خواست چخب خرش بارم آز اجایب اجایب گپ لانی گپ رسنه هیچ بر گپمز گپمز گا توغری که میلد سم بلا راستن دی آی جان اتکن چی کچه بیت بولا تلیفون قلده ارقام ما امام بیرب دلی نما اما ما منگه ایر تابشتن باش خشلر یوم آجا؟ یه ای یه اما منم منگه ایر تابشتن باش خشلریم یه بو نمه دیگه نیم بو اما من سنگه یوم آلین روا کارده ما قزم یه قزقه گپ گپردین که اوتکن کنه منگه تلیفون قیانده اما بر یقن دگانه سن اغل بارکن بلدین ما شو بلن بر اچرشتن دیگه درده قزم بر اچرش بکر بلکه یاقب قالر سنگه ها؟ اچرش میم آجا؟ اچراش میمخ چیکن بلن خواست اوقیات کن بسم کیولو کتب درده چلغه مسلگیم کری که خواست ارزولارم بار ایرش من دب قنچه حرکت قلیب من خواب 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 خیات سینه که مهل نمک سین خلور بوزیم بلسن داده جانم ازم سیزشون اقنگی اشکارا من خر بای من چون از کتب خانه گی بارشم کری دوگانم بلن با مذب کتم نانش تقب کت ایر تلبتانی برخوبلم چای چیب یو آی جان مفتونه بلن نانش تقلمز خاندن چکانی. بابتو بابتو بار. بابتو بابتو بار. بار. شو مفتونی پای لقمه سوم. کت سین کت. سین نباش که دردم یوم. غیبت خمیله یه نمان. تو با کلدم کی سر لگن بونه. مالیکه کیچه بیزاتا کنیم تو غریولن کورس تو ورب سانو نکی یخش بالید بلسان یخش تانی من اکیم مرتاق کیچه یومزگی کی گند دوگانی خاله ایرگی تیگ مسکن عالم بولر کند سب بولادم خوی که شونا که گپ لانه اویم گه بارسم اویدیم شو ایرگی تیگش موضوعه بیا گه سان آلدین گه چال غیدب کسم سان دیم شو موضوعه مگستراتورا کی کرشم کری خاله خوب کرسن البته کرسن ت
katta gap aytmasam bo'lmaydi. Qanaqa gap? Kecha Azzakamni uydagilar kelib, ota-onamni ko'ndirib, unashtiruvimizni qilib ketishdi. Rosta? Ha. Hoz unashtirildimi shunda? Maftun. Voy, sen qanaqa qilib xo'p deding, yo demadingmi? Yo'q. Sen boshqacha gaplar gapirayotganding-ku menga. O'qishga kiramiz, sovchilik esa qaytaramiz deb. Sen o'ylamadingmi qiynalasan ku ertaga Maftun? Senga osonmi katta hayotga qadam qo'yayotgan bo'lsang? U yoqda qaynota qaynona bo'ladi. Eringni qaysarligini ko'tarishing kerak. Homilador bo'lishing bor ertaga. Voy, bo'ldi, bo'ldi, Malika, xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasi. Azaki juda ham yaxshi inson, o'zlari yordam beraman deyaptilar. Orzularimdan voz kechib qo'yganim yo'q. Voy, avvalguncha shunaqa duradi, Maftun, ishonib darrov likillab xo'p devor deymi? Yaxshi niyat qilaylik. Sen undan ko'ra menga baxt tila. Mayli, baxtli bo'l. Keyin to'yimgacha eng chiroyli ko'ylagingni kiyib bor, xo'pmi? Zora meni to'yimdan keyin seni ham to'yinga qo'yarsan. Yo'q, men rejam bo'yicha hali turmushga chiqishimga 3-4 yil bor. Lekin men senga baxt tilayman. Bir tomondan xursandam bo'ldim. Baxtli bo'lgin. Rahmat. Xudo xohlasa, hammasiga sekin-astalik bilan erishamiz. Xudo xohlasa, aytganing kelsin. Uka, menga qara, seni oilaviy ishingga aralashishga meni haqqim yo'q, to'g'ri. Lekin qo'shnimsan, ota-onangni yaxshi taniyman. Jonim achigandan gapiryapti. Tortiq qo'lingizni. Menga o'rgatmang, tushundingizmi? Nima qilishni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Yosh bolamidim sizga. Agarchi jamamni aqllaringiz oshib toshib ketayotgan bo'lsa, borib bolalaringizga nasihat qiling, tushundingizmi? Ha? Nima bo'ldi yana? Qo'shnidan nima biron bir gap eshitib kelyapsanmi? Ajoyibsiz adadasi. Qo'shnidan nega gap eshitaman? Ha, nega buni qo'tiribsan bo'lmasa? Qo'shnilar bilan hozir Shoirpam kelib chiqdik. Qizini fotihasi bo'ldi. Ha, yaxshida. Voy dadasi, Shoirpamni qizi sizning qizingizdan 2 yosh kichkina. Qarang, uzatyapti. Voy, oling kelgan narsalardan uyingizga olib chiqing, qizingizga yediring. Zora sizni ham qizingizni baxti ochilsa deb hammaning ichida mulzam qildilar. Xo'p, shu narsani nimasi yomon? Ha, ye o'sha shirinliklardan yuqsin deb. Buncha sen qo'ni-qo'shniga qarab, boshqa bir tanishlarga qarab mana shunaqa gaplarni gapiraverasan, ha? Ha, vaqti kelib biz ham uzatamiz qizimizni. Dadasi, siz tushunmaysiz. Bolalik bo'lsin, chaqalik bo'lsin, oilasi bo'lsin. Ha. Qachongacha bu o'qishini orqasidan quvib yuradi? Majburlab uzatdigan deylik. Xudo ko'rsatmasin. Hayoti buzilib, qaytib kelsa. Sizlar majbur qiluvdinglar meni uzatdinglar. Ona siz majbur qiluvdingiz desa, nima deb javob berasan? Bu yog'ini o'yladingmi? Bu yog'ini o'ylamabman dadasi, to'g'ri aytasiz bir tarafdan. Ana. Lekin men onaman. Bar bir qizimni egasiga berib, joyiga joyli deyman. Tunuku faqat shuni o'ylayman. Vaqt soati keladi deyapman-ku senga. O'ziga o'xshagan bir o'qimishli, bir aqlli, diyonatli bir odam uchraydi. Sabr qilaylik. Dadasi, bo'ldi, sizga gapirib baraka topmayman. Men qara, bo'ldi, ko'p gapiraverma. Bor. Bitta achchiqini ko'k choy damlab kelgan. Bor. Iroda dunyo olgan yaxshi bir novella bo'lyapti, shuni ko'raman. Bor, bo'ladi hammasi. Men nima dardtaman, siz nima dard? Vaqt soatimini ham menga qara, o'zini tengiga uzatamiz. Nasihat qiling, tushundingizmi? Balki ota-onamga ham o'g'il bo'lgandirsiz, uyga egalik qilmoqchidirsiz balki. O, menga qara. Urib, mayib qilib qo'yardim, zamon ko'tarmaydi-da. Yigit Azakimi? Ha? Voy voy, orqangdan shu yoqqa kelyaptimi qizg'anib? Ey, bugun ZAGSga ariza topshirmoqchi edik. O'zlari kelib olib ketaman deb aytdilar. Keyin yo'q demadim. Shunaqa degan? Qo'liga nima ko'tarib olgan uning?
Nima u? Sovg'adir balki kulmagin kelyaptilar. Jim, o'zingni bo'rs bobomiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshi turibsizlarmi? Charchamadinglarmi? Bu sizga. Voy, sovg'ami? Qanday yaxshi, rahmat. Nima ekan u? Men yaxshi ko'rgandirlar, rahmat. Siz ekansiz-da, dugonamni aldab qarmog'ingizga ilintirib olgan. Dugonam nima gal deganingizni bilmayman-u, lekin qarang, baxtli qilmasiz. Nima rostdan-da, baxtli qilsinlasani. Siz xavotir olmang. Hali ko'rasiz. Xudo xohlasa, bizga havas qilasiz. Biz Xudo xohlasa baxtli bo'lamiz. Mana ko'rasiz. Xudo xohlasa nasib qilsin havas qilish. Maftuna, ketdikmi? Ketdik. Dugonajon, ketdingmi endi? Ketdim, yaxshi o'tir. Mayli, kitobni sen topshirib qo'yarsan-a? Yaxshi qol. Voy, voy. Uncha muloyim bo'ldi bu. Sovg'alar bilan kelganini chimin. Opajon, Xudo xohlasa, shu yil uzatamiz deb niyat qilib turibmiz. Nasib bo'lsa. Voy, albatta. Mayli, opajon, yana gaplasharmiz, xo'p? Xo'p, mayli. Suri urishar ekan-da, qachon to'y, qachon to'y deb. Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Dadangmi deb o'ylabman, kisanmi de? Yaxshi keldingmi? Dadam qani uyda emasmilar? Bilmayman, shu issiqda qayerqadir chiqib ketdilar. Lekin rostdan ham ko'cha shunaqangi issiq bo'lyapti. Shunaqa juda issiq. Yana nima, shuncha kitob olib keldingmi? Ha, o'qiyman oyijon, yangi kitoblar bilan. Voy qizim, shu kitob o'qiyverib boshing yorilib ketmasa hayronman. Yorilmaydi, boshim dam oladi-yu kitob o'qisam oyijon. Bo'pti, bo'pti, bor. Bor. Ha. Kiyimlaringni almashtir. Dam ol bir pas. Xo'p. Rahmat qizim. Baraka top. Kiraqo. Kimdir keldi shekilli. Assalomu alaykum. Voy, assalom. Voy, qizim, mana qizim. Yaxshi tursanmi? Rahmat, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Sarcham yaxshi o'tiribsizmi? Qizim, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi keldingmi? Asal qizim. Voy, jonim. Kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar. Qalbingizga kesinchi. Voy, buni sumkalarini qaranglar, buni sumkalarini. Tinchlikmi? Kelaman deb aytmagan edi, dabdurustdan kirib keldi. Tinchlik. O'zi shunchaki hol ahvol so'rab keldim. Yaxshimisiz o'zingiz? Yaxshi, o'zing yaxshimisiz? Qiynalmasa kelib oldingiz. Mazza o'qishga borib kelibsizmi? Yaxshi. Oyijon, xavotir olmang, ruxsat olib kelganman. Shunchaki kegim keldi. Ha, mayli unda. To'g'risini aytsam, shu qaynsinglim yomon jahlimni chiqaradi. Doim keladi, tinchimni buzib ketadi, dada. Ha, qizim, menga qara. Men senga seni uzatayotganimizda gapirganman. Ha? Bu yerdagi gapni u yoqqa, u yerdagi gapni bu yerga tashimagin deb. To'g'rimi? To'g'ri. Ha. Kuyov bolani bilaman, tilla yigit. Qaynonang, qaynotang yaxshi odamlar. Ye? U mayda chuvda narsalarni unaqa olib kelib, bizni yuragimiz siqmagin. Xo'p. Ha, ikkinchi bunaqa qilganingni ko'rmay, eshitmay ham. Xo'p, dada, xo'p. Ye, bu nima deganing bu? Keldingmi? Ke, mehmon bo'l, ye, ich. Ana kechgacha gaplashib o'tir onang bilan-da, yana o'sha issiq joyini sovutmagin. Bolangni olganda o'sha yerga ketgin. Yo, bo'ldi, dadasi, vahima qilmang. Xo'p, dada, xo'p, uzr. Shu o'zi qaysingni ham hech bir tinch kelib, tinch ketmas ekanda, qizim. Mayli, qo'yaver. Bo'ldi, qani. Hammasi iziga tushib ketadi, e'tibor qilma. Yur, men o'zim senga zo'r kampitlab qo'yganman, olib beraman. Oh. Ana, erkatoy. O'zimmi bo'lamman, o'shalimman. Yur. Oyijon, o'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, bo'ldi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ovqatda sut bor. Keyin tarvuzni ham so'yib kela qolpenga. Ha, bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar, xos keling. Xo'p.
Malika ham mazza qilib o'qishga borib kelyapti. Gapirma, shu boshini kitobdan ko'tarmaydi. O'qigani, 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 o'qigan. Bo'ldi, kitobdan boshqa hech nima qiziqtirmaydi uni. Ha, nima qipti? Oyi, yaxshi ko'qsa, ertaga bir joy egasi bo'ladi. Faxrlanib yuramiz. Sizlar baxtli bo'lsangiz, tinch bo'lsangiz, sog' bo'lsangiz, dadang kelamizga bundan boshqa hech narsa kerak emas, qizim. Voy, ay jonim, bizni ham baxtimizga sizlar sog' bo'lsanglar bo'ldi. Hech ham o'ylamang, siqilmang. Malika bilan yana o'zim gaplashaman. Ko'rasiz, hali shunaqa baxtli bo'ladi shu qiz. Ilohim, aytganing kelsin. Shunaqa bir chiroyli qilib to'ylarni qilay. Ilohim, Xudo xolasi bo'la. Malika? Labbi opa. Ha. Keling. O'tiring. Kitob o'qiyapsanmi? Bilasiz-ku, kitob o'qish yaxshi ko'raman. Siz ham yaxshi ko'rardingiz kitoblarni? Rost o'qirdingiz. Esimda. Hozir o'qmayapsizmi? Voy, qayoqda? Hozir hayotim kitob bo'lib yotibdi-yu. Meni hayotimni yozsa bitta yaxshi asar bo'ladi. Endi bola chaqaga o'rlashib yurmasdan odam o'ziga ham ozgina vaqt ajratish kerak-da, opa. Ha, nima deysan? Qanaqa zo'r o'qirdingiz? Aytgancha, opa, men sizni diplomingiz topib oldim. Yo'g'-e? Ha? Qani? Hozir buni qarang. Voy. Qizil, imtiyozli. Ha. Qarang, qanaqa zo'r o'qigansiz, opa. Shu pochchamga tegib, shuncha o'qib bir kun ham ishlash nasib qilmadi-ya sizga. Oy, bu nima degani? Pochchang yaxshi insonlar, bilasan-ku. Buning ustiga hali bolalarim ham kichkina, balki katta bo'lgandan keyin ishlarman. Ozgina vaqt kerak. Mayli, meni qo'y, o'zingdan gapir. Seni qachon uzatamiz? Yo'q, men xalerga tegmayman. Keyin yuramanmi sizga o'xshab? Yo. Ha, menga nima qipti? Xudoga shukr, baxtliman. Sen avval erga tegin, farzandli bo'lgin. Ana o'shanda bilasan baxt nimaligini. Yo'q, bilasiz-ku. Qanaqa katta-katta chiroyli orzular qilganman, maqsadlarim bor. Sayohatlar qilaman degan niyatim bor. Turmushga chiqish qochib ketmaydi. Mayli, o'zing bilasan. To'g'risini aytsam, shunaqa bolaligimizni sog'inaman. Hali olcha daraxti esingdami? Ha, esimda. Olcha tergin deb seni chiqarib qo'yganman. Egasi kelib qo'ygan, o'zim qochib borgan. Qoldirib ketavergansiz. Mana o'shanda. Endi bola bo'lganmiz-da, nima qildi? Men qo'rqib, yo'ldan tusha olmasdan o'tirganman. Ha, esimda. Rosa yig'lagansan. Oyijon, qaringchi bo'ldimi? To'g'ri bo'ldi. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Bo'ldi, chiroyli bo'ldi. Ha. Senga atab olgan edim. O'zimga nasib. Oyi, ajab bo'ldi. Opa, oyijon, nima qildi? O'zimiz uyimizni birinchi chiroyli qilishimiz kerak-ku. Voy, dadasi, keling. Xormanglar, xormanglar. Chiroyli? Ha, jo. Zo'r bo'pti, uyimiz ochilib turibdi. Qizimni sarpasiga uzatsam deb niyat qilib olgan edim. Lekin mana o'zim tutib oldim. Erga tegmagandan keyin nima qilaman? Chirib yotadimi, to'g'rimi? Ajab bo'pti. Ha, oying qo'ymaydi-da, qizim. Ha, uzatadigan vaqtimizni boshqasini olib beramiz. Oyjon, dadajon, sizlargacha zo'r surprizim bor. Voy. Nima ekan? Surpriz? Voy qizim. To'ymi? Voy, qanaqa to'y? Oyi, sizlarni shundan boshqa tashvishingiz yo'q-a? To'ydan, mana erga berishdan boshqa. Gapiring-da, nima qanaqa surpriz? Keyingi hafta sizlarni chet elga dam olishga jo'natmoqchiman. Ye? Rostdanmi? Dam olishga? Ha? Hazillashyapsanmi? Yo, rostdan. Qayerga chet elga? Bilmadim. O'zingizlar qattiq xohlasangiz, shu joyga olib boraman. Rostdanmi? Talla. Dadasi, eshitdingizmi? Menga qara, bu chet elga chiptalari juda qimmat-ku. Bu narsadan xavotir olmang. Hozir ishlarim zo'r ketyapti. Puldan umuman muammo yo'q. Boy qizim, boy. Buncha yaxshi. Xo'p, menga qara. Tanla, qayerga boramiz? Biz qayerga boramiz? Turkiyagami? Ye, Turkiyaga borganmiz-ku, ye. Boshqa shaharni tanla, ye. Shoshib qoldim, bilmasam. Siz tanlang. Hamma boravermagan bir davlat bo'lsin deyman-da. Vietnamga ham bo'laveradimi? O'.
Yaxshi tanlov, o'zingiz yomonmi? Ha? Nima qilaman? Vietnamdami? Ajoyibsiz, ha? Ye, Vietnam ham juda chiroyli davlat, deb televizorda ko'rganman. E, qo'ysiz-chi, dadasi? Va onasi yaxshi zo'r dam oladigan joylari ko'p. Juda chiroyli, juda go'zal. Roziman, lekin undan keyin bo'lmasam, meni Italiyaga borasiz. Italiyani xohlab qoldilarim. Albatta. Ha, mayli, u ham bo'ladi vaqti bilan. Bo'ladi. Ay qizim, katta rahmat. Dadasi. Mana qizim, mana qizim. Tarakta. O'sha yerga boramiz, bo'ldi. Pardan osib bo'ldingmi qizim? Bo'ldimi? Osib bo'ldim. Yaxshimi hamma joyi? Qani, chamadonlar tayyorla. Ketdik. Qachon? Keyingi haftami? Keyingi hafta. Ha, hozirdan tayyorgarlik ko'ramiz. Ha. Aha, hozir yetib boraman bir soatlarda. Xo'p. Voy, Maftun. Malika. Qalaysan? Qalaysan? Tuzonsan? Yaxshimisan? Ochilib ketganingni qara. O'zingni qara, ko'rinishingga gap yo'q, juda ham chiroyli. Bo'laymi? Voy, to'ba, asalligini. Muncha shirin qishini qara buni. Xolasi bu ikkinchisi. Rostdan. Katta bola madasida. Ikkinchisimi? Chaqqonligingni qara, katta qilib qo'yganingni qara, Maftun. Erim bergan va'dalarini hammasini bajaryaptilar. O'qishga olib kirdilar. Chet elda biznesimiz bor. Baxtliligingni qara, ko'rsatmasin. Havas qildim. O'zingda qanaqa? Oila qurding? Yo'q, yo'q, hali oila qurganim yo'q. Shu nima maqsad qilgan bo'lsam, hammasiga erishdim. Xudoga shukr, magistraturaga kirdim, o'qidim. Keyin o'quv markazlari ham ochdim. Chet elga sayohatlar ham qildim, xizmat safarlariga ham bordim. Voy, qanday yaxshi. Shu hali turmushga chiqmadim lekin. Xudo xolasa u ham bo'ladi. Dugonajon, biz biroz shoshayapmiz, adajonimiz kutayotgandilar. Shu bir haftadan keyin chet elga ketmoqchimiz. O'zingiz hammi? Men ham borib kelishim kerak. Yaqinda dadam bilan oyimlarni dam olishga jo'natib yuborgandim, ular qaytib kelishdi. Endi o'zim bormoqchiman, xudo xolasa. Zo'r-ku, qayerga? Bilmayman, Turkiyagami deb o'ylab turibman. Yoqardi-yu menga oldindan. Shunaqa Turkiyaga bo'lsa, biz ham Turkiyaga boramiz. Ko'rishib qolarmiz balki shu joylarda. O'zingni ehtiyot qil, ko'rinishingga gap yo'q. Rahmat. Omadingni bersin, charchama. Charchama. Yo'q bo'lib ketmanga. Yo'q, yo'q, bo'lmayman. Men o'zim seni topib olaman. Xo'p, yaxshi bor, yaxshi qol. Malika Sobitovna, ertaga 9:00 da majlisingiz bor. Esingizdan chiqmasin. Ha. Oldinlari telefonim, menga sovchi yuborgan yigitlardan kelgan SMS'lar, qo'ng'iroqlar bilan tinmas edi. Hozir esa unday emas. Faqat majlis, ish uchrashuvlar haqidagi SMS'lar bilan to'lgan. Mayli, o'zim orzu qilgan natijalarga erishdim. Hammasi uchun Allohga shukr. Mumkinmi? Iya, Barno, ke. Assalomu alaykum, Malika opa. Alaykum assalom, qalaysiz? Siz charchamayapsizmi? Yaxshi, Xudoga shukr. Tuzumisan? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ko'rinish ajoyib, ko'staymasin. Rahmat. Qancha qol deyishimga qaramasdan ishdan bo'shab ketding. Lekin uydagilar to'y boshlab qo'yishgan. Ha. Bunaqangi shirin tashvishlar bilan ishga qo'lim ham bormay qoldi. Shuning uchun bo'shashdan boshqa ilojim yo'q edi. Ha, tushunarli. Sabr qilsammi? Rahmat. Ishxonadagi hammaga taklifnoma berdim. Qarang. Mana bu sizga. Sizni ham to'yda albatta kutaman. Tabriklayman, Barno. Xursand bo'ldim. Baxtli bo'lgin har doim. Rahmat. Ah, yana bitta narsa. To'ydan keyin mabodo ishlash niyating bo'lsa, bemalol, hech xijolat bo'lmasdan yonimga kelavergin. Sandagi yaxshi xodimni qo'ldan chiqarish niyatimiz yo'q. Xo'p, bo'ladi. Rahmat, kattakon. Sizga ham shunaqa to'ylar nasib bo'lsin. Ilohim, aytganing kesar. Yashamang. Xo'p.
kızım, kızım. Ha? Ey. Ne demek ki tinchlik? Aleyküm assalom. Keldiz mi dadası? Ha? Ne oldu? Nega qovog'ingdan qor yog'i? Ey dadası. Voy. Dadası. Ha? Sovchi keldi uyga. Sovchi? Ha. Kimga? Senga mi? Ey dadası. Siz ham hozir battar jonimni chiqarmang. Hozir sizni hazilingizni ko'taradigan kayfiyatda emasman, ko'rmayapsizmi dadasi? Bo'ldi, bo'ldi. Ey, kayfiyatingni biroz ko'taray dedim, bo'ldi. Voy, bu bir pasta yonasan, ha? Voy, yonaman, yonaman, yonadigan gap bo'ldi, jon dadasi. Xo'p, kimga? Qizimizgami? Menga bo'larmidi, qizingizga-da. Shu qaysar qizingizga. Ha, kesa yaxshi-ku, shunga endi shunaqa his qilasanmi? Nima qilasiz? Dadasi, dadasi. Oldin eshiting, bu kuyov bo'lmish 45 yoshmish. 45. Xotini o'lganiga 1 yil bo'pti. Ikkita yetim bolasiga ona kerakmish. Eshityapsizmi? Eshityapman, eshityapman. Meni qizimni so'rab kelishibdi, jon dadasi. Yo'q, men qaraman. Onasi uyalmay netmasdan shu gapni menga aytib o'tiribdi-ya. Bo'ldi, bo'ldi. Bu beparosat ekan-ku bu onasi ham. Hammada o'ylamaydimi, qayoqqa kelyapsan, kim qiziga kelyapsan? Baraka topchur, o'g'lingni tengiga bor. Men qara, onasi bo'ldi. Men ertaga uzatayotganim yo'q qizimizni malikani. Bo'ldi, uzatmaymiz unga. Bolalarga onani boshqa yerdan qidirsin. Unga beradigan qizimiz yo'q. Ey, meni qizim tagli tutli haligi bir xonadonga kelin qilamiz uni. Ha, o'zini bolalari bo'ladi. Bo'ldi, o'zini. Qanday aytmoqchi qizingizda? O'qiyman, o'qiyman deb mana nimagacha yetib keldi. Xudoyim. Endi ko'rgiligan bo'ldi. Seni qizingda, seni qizing. Bildingmi? Senga tortgan. Ey. Bu mana uni nimaga yoqib qo'yding? Yozib yotibdi-ku, 200 kilovatdan o'tib ketgandir. Qanday sen yerda ham sovmayapman-ku. Voy dadasi, o'tsa o'tib o'lsin, yuragim yonib ketyapti o'zi. Qo'ying, portlab ketaydi bomba. Pulini to'laydigan men-ku. Qani buni pulni? Ha, ana yerda ekan. Sal balaroq qilib qo'ying buni. Yo, o'chirib qo'yaman. Keldingmi? Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz. Charchamadingiz? Rahmat, xudoga shukr. Ke, o'tir, senda gapim bor. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Charchamib keldingmi? Rahmat, xudoga shukr. Sen kecha kelaman deb hech kela olmadim. Oxir bugun keldim. Ha, yaxshi qipsiz, sog'ingandik. Rahmat. Senda bitta gapim bor edi. Xo'p, qanaqa gap? Haligi pochchangni bitta o'rtog'i bor. Rossa yaxshi yigit. Seni ko'rib qopti, yoqtirib qopti. Shunga pochchang bir gaplashib ko'r deb aytgandilar. Opa, qo'ysiz-chi, yana shunaqa gaplami? Voy, sen avval u yigitni ko'rgin. Ikkita singlisini uzatdi. Uylik joylik qildi, ota-onasi o'tib ketishgan. Ana endi navbat o'ziga keldi. Shunaqa oila parvar, yaxshi yigit, bitta uchrashib ko'rgin. Voy, siz nima uchun maqtadingiz? Xuddi o'zingiz akangizni maqtayotgandek maqtayapsiz. Voy, xudoyim. Toba. Uy joylari ham rosa yaxshi ekan, xonadonlari ham faizli ekan. Hech kamchilik ko'rmaysan, mazza qilib yashaysan. Rosa yaxshi yigit ekan, balki bir uchrashib ko'rarsan-a. Pochchang ham iltimos qildilar. Opajon, qo'ysiz-chi. Assalomu alaykum, ojon. Ha, keldingizmi? Olim qizim. Ha? Ha, oyi. Ojon, tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Yaxshimisiz, oyi? Yaxshi emasman. Seni deb yaxshi emasman. Sovchi keldi, Malika xon sizga. Ikkita yetim bolasi bor ekan. Ularga ona kerak ekan. Nima deding? Tegasanmi? Ojon, bu nima deganingiz? Qanaqasiga bu savol beryapsiz, oyi? Men qanaqasiga ikkita yetim bolasi bor erkakka turmushga chiqishim mumkin? Albatta, sen tegmaysan. Sen o'qi, karyera qil, mashina ol. Shularku seni baxtli qiladiganlar, a? To'g'rimi? Qo'ying, bo'ldi, asabiylashmang. Men xohlabman shunaqa bo'lishini. Men ham nima qilay? O'qiyman, karyera qilaman, maqsadlarimga erishaman deb shu yoshgacha keldim. Erga tegsam qiynalaman deb o'ylagandim. Nima qilay? Men ham bilibman shunaqa bo'lishini. Nima bo'lsa ham peshonamga yozilgani bo'ladi endi.
Malika. Ha? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Oy jonim, qo'ying, siqilmang. Hali ko'rasiz, baxtli bo'lib ketadi. Hozir bunaqa qizni juda ko'p karyera qilsa nima qipti? Bizga keraksiz, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Baxtini topadi, qo'yavering gapirursin. Hamda opa bo'lib gapirsang bo'lmaydimi? Yoshi nechiga keldi? Qancha yaxshi joylarni qaytarib yubordik. Gapirdim, oyjon, gapirdim. Nima qilay? Hozir ham gapirdim, ko'nmaydi. Malika. Opa. Yaxshimisan? Ancha yaxshiman. Oyim yaxshimi? Ha, yaxshilar. O'zingga kelib qoldingmi? Bo'ladi. Opa. Oyimlar bilan dadamlarni yuzlarini yerga qaratib qo'yibman. Bu haqida hech o'ylamagan ekanman ochig'i. Qo'ygin endi singiljon shunaqa gaplarni. Nima qilib yuzlarini yerga qaratib qo'yibsan? Faqat o'qiding, ishlading. Dadamni qara, doim sen bilan faxrlanadilar. Oliy ma'lumotli qizim deb. O'ylab qarasam, ularning ham gaplarida jon bor. Hamma narsani o'zini vaqt soati bilan bo'lgani yaxshi ekan. Opa. Pochchamga ayting. Uchrashuvga chiqishga roziman. Rostdan. Rostdan. O'zim asal singlim, hali qarab turgan dunyodagi eng baxtli qiz bo'lasan. Bo'ldi, aytaman, pochchang rosa xursand bo'ladilar. Opa, uylanmagan yigit ekan-ku, balki ko'rishsam yoqib qolar-a. Ha, ana endi o'zingga kelding. Boya shu gapni aytgandim senga. Ko'rding? Xo'p. Kel o'zimga. Asal singlim, hali baxtli bo'lasan, qarab turgin. Yaxshi ham borsiz, opa, rahmat. Yaxshi ham bormiz. Kel o'tir. Yaxshi keldingiz, Malika xon. Yaxshi, rahmat. O'z qanaqasiz? Uydagilar hammamiz. Yaxshi. Bilasizmi, sizga nima deyishga ham hayronman. Yoshligimda ota-onam avtohalokatda halok bo'lishdi. Singillarim meni qo'limda qoldi. Tosh u paytgacha tinmasdan ishladim. Ularni turmushga berdim. Hozir mana baxtli hayot kechirishyapti. Keyin o'zim yo'qolganda ko'rganingizdek yosh ham o'tib qoldi. Keyin bilmadim. Nima gunaqa deysiz? Men ham shu o'qiyman, maqsadlarimga erishaman deb yuraverib, shuncha yil bir zumda o'tib ketganini sezmay qolibman. Ko'rinishingiz 18 dan yosh. Rahmat. Meni sinfdoshlarimmi, kursdoshlarimmi, ikkitadan, uchtadan bolasi ham bor hozir. Bu borada ikkalamiz bir xil ekanmiz. Meni ham sinfdoshlarim, do'stlarim ikkitadan, uchtadan bolasi bor. Oling, shirinlikdan oling. Keyin bilasizmi, meni tushunadigan yaxshi turmush o'rtog'i bo'lishini xohlardim. Sizchi? Menmi? Men ham shu. Yonimda qalqon bo'lib turadigan oqotdagi shaxsodam bo'lishini xohlayman. Bu borada qarashlarimiz bir xil ekan. Bilasizmi, keyin turmush qurgandan keyin sayohatlarga chiqishni xush ko'raman. Shuncha yil ishladi. Endi odam o'zi uchun ham dam olish kerak, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Oling, shirinliklardan. Xo'p. Haliga Malika, yana bir narsa so'rasam mayli? Bemalol. Ertaga vaqtingiz bor? Agar vaqtingiz bo'lsa, yana ko'rishay demoqchi edim. Ha. Agar yo'q demasangiz. Mayli, bo'lmasam ertaga vaziyatga qaraymiz. Kelishdik.
demak, qarashlarimiz bir xil bo'lsa, siz meni kutgansiz, men esa sizni kutganman shu paytgacha. Demak, baxtli bo'lamiz. Dadasi, siz ham telefonni qo'yib, bunda gaplashib o'tirsangiz bo'lmaydimi? Nimani gaplashaman sen bilan? 50 yildan beri gaplashamiz. Tavba. Shu telefonsiz ham yashagandik bir paytlar. Endi u paytlar o'tdi ketdi, onasi. Assalomu alaykum, oyijon. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Ha, qizim. Va alaykum assalom. Buncha chiroyli guldasta. Ha? Vay qizim, kayfiyating buncha yaxshi. Qani gap bor, tinchlikmi? Nima gap? Oyjon, dadajon. Komil aka qo'limni so'radilar. Keyin sovg'alarni olib. Voy. Voy, dadasi. Odammi? Odamni g'alati qilib qo'yding-ku. Odamni xursand qilib yubordim. Voy, ona qizim. Baxtli bo'linglar endi qizim. Rahmat dadajon. Qani, oldimga bir kechi, seni bir bag'rimga bosay, ichimga sig'may ketyapman. Voy, o'zim o'rgilay sendan. Ojon. Ilon, baxtli bo'ling qizim. Rahmat ojon, aytganingiz kelsin. Ojon, ertaga Komil aka sovchilarni jo'natar ekan. Buni qaray buni. Yaxshi. Ertaga kelaverishsin sovchilar. Faqat qizim sen ishxonangga aytib qo'y. Ertaga ishga bormi? Har holda sovchilar seni ko'rgani kelishadi meni emas. Men berdim. Voy, dadasi. Buni chiroyliligini qarang. Menga juda ham yoqdi. Men senga nima degandim? Ha, nima degandim onasi? Ha, qizimizni hali baxti oldinda deganmidim? Shunday o'qimishli qizim, meni olima bo'ladigan qizim deganmidim? Baxti ochiladi, ochiladi degandim-ku. Ana, qo'sha qaragin, baxtli bo'lgin. Doim aytganingda kelsin. Rahmat kattakon. Dadasi, ichimga sig'mayapman. Nahotki to'y qilamiz. Guldastani qara, chiroyliligini. Buni qarang, rangini, chiroyliligini. Baxting ham shunaqa chiroyli bo'lsin, qizim. Rahmat sizlarga ham. Boringlarga shukr. Bo'ldi, yetadi, yetadi. Hammaga bergan salomingni menga berishing shart emas. Olim aka, nonushta tayyor. Kiyimlaringiz dazmollab qo'ydim, chiroyli qilib. Rahmat. Bilaman, ko'rdim. Qo'ling dard ko'rmasin. Bilasam, ishga umuman borgim kelmayapti. Shu uyda qolibsan bilan man zag'ib gaplashib o'tirsam. Siz bemalol ishga borib kelavering. Siz kelguningizgacha siz yaxshi ko'rgan ovqatlarni, shirinliklarni qilib qo'yaman. Yo'q. Ishonmayman. Sen shirinlik pishirishingga umuman ishonmayman. Yo'q, mani qo'limdan keladi. Hazırlashdim. Xo'p, ko'ndirding. Bo'lmasam, ishdan kelganda shularni yeb, bahosini beraman. Xo'p, bo'ladi. Ketdikmi unda?